Mening nazarimda gerbimiz tasviri har bir yurakka jo bo'lgan. Uni kashtaklarda, kashtalarda aks ettirgan chevarlarni ko'rganmiz. Bugun esa studiyamizda bir hunarmand usta mehmonlar va hunarmand Oyatulloh Madaliyev bilan biz suhbatimizni davom ettiramiz. Oyatulloh, keling, marhamat. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Siz uchun ham bugungi kun muborak bo'lsin. Xulkar, aynan Oyatullohni qo'llardagi qo'l mehnatini ko'rib juda ham faxrlanyapmiz. Bugungi bayram sizga muborak bo'lsin. Xo'sh, aynan mana shu qo'lingizdagi gerbimizni haqida to'xtalsak, dastavval buni qancha muddatda yasadingiz va bu iste'dodni qayerdan, ota-bobolardan qolgan iste'dodmi? Bu hunarimni ota-bobolardan o'tib kelayotgan hunar. Madaliyevlarning 6-chi sulolasidan hisoblanaman. Menga shu otam shu kasbni o'rgatib kelmoqdalar. Yoshligidan har bir odamda o'z qiziqish tug'ilganidek, menda ham shu akalarimga o'xshagan shu qiziqish paydo bo'lgan. Yashang. Shu yasashga qiziqish. Keyin bu gapga to'xtalsak, Oyatulloh necha yoshdasiz? 23 yoshda. 23 yoshdasiz, qarang, qarib voyaga yetib qolganingizdan aynan mana shunday qandaydir ma'noda yuksak mehnatni ham aks ettiribsiz. Xo'sh, bu haqida to'xtalaylik, keling. Gerb haqida to'xtalsak, bu mahsulotimizni o'zini yasashga 3 kun muddat ketadi. Mana bu naqshiga 1 haftadan oshiq muddat ketadi. Bundan qiyin mahsulot yasaymiz. Bundan tez muddatda bo'ladi. Lekin mana bu vatanga bo'lgan muhabbat, sadoqat o'zimizda aks etganligi uchun har bir kichik detallargacha e'tibor berib, bitta o'yib ko'rib xato bo'lmadim ekan. Baribir mehmonlarga, har xil insonlarga ko'rsatiladi. O'zimiz hammamiz sinchiklab ko'rib, hammasini e'tibor bilan qilib. Menimcha bu mahsulotni yasayotganda hayajon ham bo'lgan sizda, to'g'rimi? Hayajon har bir insonda bo'ladi. O'zbekiston gerbi bo'ladi. Hayajon bo'lmaydi. To'g'ri. Haqiqatan ham bu ikki karra mas'uliyat degani. Misol uchun biz oddiygina olib qaraydigan bo'lsak, gerbni rasmini chizmoqchi bo'lganimizda qanchalik qiynalardik bolaligimizda, chunki alohida e'tibor bilan, hurmat bilan yondashish kerak. Umuman olganda, mana shu yasash jarayonida sizga qaysi jihatlar qiyinlik qiladi? Mana shular haqida ham aytib o'tsangiz, qaysi jihatlarga ko'proq e'tibor qaratasiz? Menga qiyinlik jihati har bir yosh o'g'il katta kichik maktabda o'rganib, gerbni, bayroqni, nimani ma'noni bildirishini biladi. O'zi uchun bilib oladi ular. Keyin shu chizish jarayoni men uchun qiyin hisoblanadi. Nimaga desangiz, bundan qiyin narsalarni oson bajarish mumkin, lekin ikki karra mas'uliyat o'zingiz aytganingizda qiyinchiligi menda shunda bilintiradi. Shuni bir ko'rsam maylimi, Oyatulloh? Qarang, qanday ajoyib. Juda ham chiroyli, juda ham go'zal. Juda ham go'zal. Buni qancha muddatda yasadim dedingiz? 3 kun. Yasalishiga 3 kun ketdi. Naqshiga 1 hafta, 10 kun davomida jilo berdingiz, ishlo berdingiz, shundaymi? Haqiqatda ham siz aynan mana shu mahsulotlarni chet ellik mehmonlarga ko'rsatayotganda nazarimda faxrlansangiz kerak, mana shunday kasbni egallaganingizdan. Har holda aynan chet ellik turistlarda xuddi shunday mahsulotlarga qiziqish juda ham yuqori. Har bir chet ellik mehmonlar buni ko'rib, O'zbekiston gerbi, buni o'zini ham so'rashadi, qanaqasiga bu darajada aniqlik, tiniqlik, ravonlik. Haqiqatan ham xuddi shu narsani so'rashadi. Keyin ular ham san baxtli inson ekansan, o'z gerbingni mas'uliyati kuchli deyishadi ular. Mas'uliyati kuchli, shu mas'uliyatni o'z bo'yningga olibsan, shu hunarni qo'lingdan olib keta olasan deb ko'rib xursand bo'lib, o'zlariga ham nima sovg'a sifatida berib yuboriladi. Xulkar, bilasizmi, har bir yosh ana shunday hunarga ega bo'lishi har birimizni xursand qiladi, chunki hunarli bo'lish bu juda ham katta baxt sanaladi. Biz sizni ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Albatta, bu yo'nalishdan ortga chekinmang, oldinga qadamlar bosing va bundan ham kuchli mahsulotlarni va qaysidir ma'noda ana endi kattaroq hajmdagi gerbimizni tasvirlarini xuddi shunday mahsulot qilishingizga va o'z navbatida butun dunyoga yoyishingizga tilakdoshmiz. Katta rahmat, davlat ramzlarimizga bo'lgan hurmatingiz uchun sizga o'z tashakkurimizni izhor etamiz. Omon bo'ling. Kelgusi ishlaringizga rivoj tilaymiz. Rahmat katta. Salomat bo'ling. Ishlaringizga rivoj.